Assalomu alaykum. Hududimizda yuz bergan voqea hodisalar tafsiloti bilan efirda TTV yangiliklari axborot dasturi. Studiyada Munira Quralbayeva. Boshoqlidon ekinlarni ekish muddatlarini to'g'ri belgilash nihoyatda zarur tadbirlardan biri bo'lib, kelgusi yil hosili taqdirini belgilaydi. Kuzgi bug'doy urug'ini ekish har bir mintaqada tuproq iqlim sharoitidan kelib chiqqan holda maqbul muddatlarda o'tkazilishi, urug'ni bir tekis unib olish uchun tayyorgarlik holatining yaxshi o'tishi va yuqori hosil berishini ta'minlaydi. To'rtko'l tumanida 2020-yilgi g'alla hosili uchun ekish jarayoni boshlandi. Kelgusi yilda tumanning 3350 gektar maydoniga g'alla joylashtirish rejalashtirilgan. 1840 gektar g'o'za qator orasiga va qolgan 1508 gektar ochiq maydonga ekilishi qayd etilgan. Ana shu rejalashtirilgan masalalar xususida Toza bog'yob ovul fuqarolar yig'inidagi Dilshodbek Ezozbek fermer xo'jaligi namuna sifatida qabul qilindi va ushbu maydonda agrotexnik tadbir o'tkazildi. O'zbekiston Respublikasi Qishloq va suv xo'jaligi vazirligi vakili, Qoraqalpog'iston Respublikasi Qishloq va suv xo'jaligi vaziri, tumandagi sektor rahbarlari qolaversa, fermerlarning bevosita ishtirokidagi ko'rgazmali seminar urug' ekish jarayoni bilan davom etdi. Bu g'alla ekishdi, dekabrgacha surgan paytlar ham bo'ldi-da. Mana natijada mana ayrim dehqonlarimiz shu tarazining vaqtida yerga qarab dardini kimga aytarini bilmay yurdi. Shuning uchun tartibli, intizomli shu g'alla ekishni uyushqoqligini o'tkazishimiz kerak. Qishloq xo'jaligi texnikalari zamonaviy rusumdagi sealkalarda ekilayotgan urug'lar kun kelib o'z hosilini beradi. Qachonki parvarishi a'lo darajada bo'lsa, unumdorligi oshirilsa, chunki bug'doy insoniyatga zarur bo'lgan eng muhim oziq-ovqat manbaidir. O'quv yili oldidan xalq ta'lim muassasalari rahbarlarining mas'uliyati va tashabbuskorligini, tizimda faoliyat yuritayotgan pedagog xodimlarning kasbiy salohiyati hamda mahoratlarini yanada oshirish, o'quv dasturlari va darsliklardagi yangiliklar, o'zgarishlar bilan tizim xodimlarini yaqindan tanishtirish maqsadida avgust kengashi o'tkazildi. Navbatdagi lavhamiz shu haqda. Xalqaro ta'lim sifatini baholash dasturini yo'lga qo'yish, matbuot va ommaviy axborot vositalari orqali targ'ibot tashviqot ishlarini yuritish, xalq ta'limi tizimida ishlovchi pedagoglarning malakalarini tizimli ravishda amalga oshirish, o'quv tarbiya jarayonini sifat jihatdan yaxshilash, metod birlashma faoliyatini takomillashtirish, maktablarda yetarlicha shart-sharoitlar yaratish, ularning moddiy texnik bazasini yaxshilash, fan o'qituvchilarining vazifalari keltirib o'tilgan ushbu masalalar har o'quv yili oldidan an'anaviy tarzda o'tkaziladigan avgust kengashida qayd etildi. Kompyuter eng tezkor bo'ladigan narsa. Aynan kompyuter xonalarida biz samarali foydalanishimiz kerak. Video selektor ko'rinishidagi kengash majlisi bir vaqtning o'zida butun respublikaning barcha tumanida o'tkazildi. To'rtko'l tumanidagi bu jarayon xalq ta'limi bo'limida tashkil etildi. Mana bugun To'rtko'l avdonini qarasdi, xalq ta'lim bo'limida an'anaviy avgust kengashi bo'lib o'tdi. Bunda biz 2019 va 20 yilga arnalgan ta'lim sohasiga bog'liqli jumish jusparimizni belgilab olmoqdamiz. Bunda bizlar xalqaro baholov dasturi bo'yicha metodist, fan metodistlari va o'qituvchilar, pedagoglarga yangiliklar o'rganmoqdamiz. Rahbariyat ishtiroki asosida o'tkazilgan yig'ilishda 2019-2020 o'quv yilida bajarilishi kerak bo'lgan vazifalar xususida ham so'z bordi. O'quvchilarning yil davomida oladigan bilimlari, ko'rsatadigan natijalari aynan ushbu o'tkazilgan kengash yig'ilishiga bevosita bog'liqdir. Mamlakatimizda tinchlik va osoyishtalikni saqlash, jinoyat va huquqbuzarliklarning oldini olish, fuqarolarning huquqlari, erkinliklari va qonuniy manfaatlarini himoya qilish ustuvor vazifa hisoblanadi. Ichki ishlar organlari, xususan huquqbuzarliklar profilaktikasi sohasida o'tkazilayotgan islohotlar yuqorida qayd etilgan vazifalar ijrosiga qaratilgandir. Hozirgi lavhamizda shu haqda. Urganch harbiy prokuraturasi hamda 53008 harbiy qism hamkorligida har payshanba huquqbuzarliklar profilaktikasi kuni deb e'lon qilinganligi munosabati bilan harbiy qism oylik rejasiga asosan qarzdorlar, shaxsiy muammolarga ega, spirtli ichimliklar ichishga moyil, narkotik va toksik moddalar qabul qiluvchi shaxslarni aniqlash va jinoyatlarning oldini olish mavzusida tadbir bo'lib o'tdi. Bunday oilalarning oilaviy muhitini va farzandlar tarbiyasini sog'lomlashtirish maqsadida maqsadli chora-tadbirlar asosida ish olib borilmoqda. Unda so'zga chiqqan oila markazi viloyat boshqarmasi bosh mutaxassisi Sharofat Babayeva mavzuga doir fikrlarini bildirib, oila markazi tomonidan amalga oshirilib kelinayotgan ishlar haqida so'z yuritdi.
Cinayetlerin aldığını alış mevzusunda Harbi Prokuratura Aile İlmi Emeliye Merkezi mütehassısları bilen harbi hizmetçilerimiz ortası devre sohbeti ötkezildi. Bunda devre sohbeti de harbi hizmetçilerimiz özlerini kızıktırgan savollar boyunca özlerine gerekli cevaplarını aldı deb ümit kılamız. Ma'lumot o'rinda aytib o'tish joizki, oila markazi viloyat boshqarmasi va uning tuman shahar bo'limlari tomonidan 2019-yilning 1-choragida 675 ta notinch oilalar o'rganilib, ro'yxatlari qayta shakllantirildi va shundan 94 tasi moddiy yetishmovchilik, 171 tasi spirtli ichimliklarga rujuq qo'yganligi, 287 tasi muntazam oilaviy janjallashishi, 49 tasi ma'lum yashash joyiga ega emasligi va qolgan 105 tasi boshqa turli sabablar tufayli kelib chiqqanligi aniqlangan. Mazkur muammoli oilalarni doimiy nazorat qilib borish maqsadida 512 ta mahalladagi 689 ta faol xodimlar va ibratli oila vakillari mas'ul murabbiylar etib biriktirilgan. Yig'ilishda shu kabi ma'lumotlarga alohida urg'u berildi. Kelajakda oilalarni mustahkamlash bo'yicha tadbir o'tkazildi va biz bu tadbirdan o'zimizga kerakli xulosalarni olib oldik va kelajakda oilamizni mustahkamlash uchun o'z hissamizni qo'shamiz. Mutasaddi tashkilotlar hamkorligida o'tkazilayotgan bu kabi tadbirlar va ochiq muloqotlar huquqbuzarliklarning oldini olishda muhim ahamiyatga ega. Davlatimiz rahbari tomonidan ilgari surilgan 5 tashabbus keng jamoatchilik tomonidan katta qiziqish bilan kutib olindi. Ushbu tajribani yurtimizning barcha hududlarida keng joriy qilishga kirishildi. Xususan Shovot tumanidagi maktabgacha ta'lim tashkilotida ham bolajonlarning vaqtlarini unumli tashkil etish uchun madaniy tadbirlar o'tkazib kelinmoqda. Maktabgacha ta'lim uzluksiz ta'limning boshlanishidir. Davlatimiz rahbari tomonidan maktab yoshigacha bo'lgan barcha bolalarni ushbu tizimga qamrab olish uchun kerakli chora-tadbirlar borasida ko'rsatmalar berilgan. Shovot tumani ijtimoiyat qishlog'idagi 32-son bog'chada asosan Chig'otoy mahallasining bolalari tarbiyalanmoqda. Mohira Nurmetova mudiraligidagi ushbu muassasada 6 ta guruh bo'lib, barcha guruh bolalari har kuni ertalabki badan tarbiya bilan kunlik mashg'ulotlarni boshlashadi. Kuni kecha esa ushbu o'g'il-qizlar 5 ta tashabbus doirasida tashkil qilingan tadbirlarda ishtirok etishdi. Seshanba kuni 2-chi tashabbus, chorshanba kuni 3-chi tashabbus. Yana maqsadimiz bizlarning ilk qadam davlat o'quv dasturi hamda ilk va maktabgacha yoshdagi bolalarga qo'yilgan davlat talabi bo'yicha 2019-2020 o'quv yiliga tayyorgarlik ishlarimizni shatishimiz kerak, boshlab yuborishimiz kerak. Ilk qadam davlat o'quv dasturida ta'lim tarbiya jarayoni amalga oshirilayotgan maskandagi malakali tarbiyachi pedagoglar har bir o'g'il-qizni alohida e'tibor bilan tarbiyalashmoqda. Bolajonlarning har tomonlama sog'lom bo'lib voyaga yetishlarida maktabgacha ta'lim tizimining o'rni beqiyos. Mustaqilligimiz sharofati bilan bugungi kunda bu sohaga ham alohida e'tibor qaratilib, samarali ishlar olib borilmoqda. Mustaqilligimiz yaratgan sharoit, imkoniyat bugun biz yashayotgan ozod obod hayotdan darak beradi. Mustaqillikning dastlabki yillaridanoq ijtimoiy, iqtisodiy va albatta siyosiy sohalarga katta e'tibor qaratildi. Ta'lim yo'nalishi ham bulardan mustasno emas. Ayniqsa maktabgacha ta'lim tizimi mustaqillik yillaridan to bugungi kungacha o'z qiyofasini butkul o'zgartirgan. To'rtko'l tumanidagi ana shunday o'zgacha muassasa 1-sonli maktabgacha ta'lim tashkilotidir. Hozirgi kunga kelib ushbu dargohda 300 nafar jajji bolajonlarga 58 nafar tarbiyachi pedagoglar ta'lim tarbiya berib kelmoqda. Ulardan biri tarbiyachi Rano Omonyorovadir. O'zim umumta'lim o'rta maktabni bitirib, Beruniy pedagogika kollejining maktabgacha ta'lim yo'nalishi bo'yicha tahsil olib, maktabgacha ta'lim muassasasida o'z ish faoliyatimni 8 yildan buyon olib bormoqdaman. Bu maktabgacha ta'lim muassasamizda hozirda ilk qadam bo'yicha, dastur bo'yicha o'z mashg'ulotlarimizni, o'z yo'nalishlarimizni olib bormoqdamiz. Bunda ustozlarimiz bizga katta yordam bermoqda. O'zlarimiz ham bolajonlar bilan birgalikda ko'plab tanlovlarda, ko'rik tanlovlarda ishtirok etmoqdamiz bolalar bilan birgalikda. Hozirgi kunda mustaqilligimizning 28 yilligiga bag'ishlab bayram tadbirlariga katta tayyorgarlik ketmoqda. Mustaqillik tengdoshi bo'limish lavha qahramoni 2011-yildan buyon mazkur sohada faoliyat yuritib kelmoqda. Erta tongdan o'zi boshchiligidagi katta guruh tarbiyalanuvchilarini ochiq chehra bilan kutib olishi, sport o'yinlari, dars mashg'ulotlarini o'tkazishi, raqs hamda ashula to'garaklarini tashkil qilishi uning kun tartibiga aylanib ulgurgan. Mana muassasamizda 8ta mustaqillik tengdoshlari faoliyat ko'rsatmoqda. Ulardan juda intiluvchan, tashabbuskor
g'ayratli, shijoatli tarbiyachilarimizdan bu biri Amaniyar va Ronadir. U guruhda jajji bolajonlarni 20-25 ta jajji bolajonga ta'lim tarbiya ishlarida o'z qo'ldan kelgancha ish olib bormoqda. Muassasamizda o'tkaziladigan barcha bayram tadbirlarida Amaniyar va Rona chiroyli har xil yo'nalishlarda olib boradi. Bundan tashqari ilk qadam davlat dasturi asosida ham bolalarga ta'lim tarbiya ishlarini to'g'ri yo'naltirib olib bormoqda. Hamkasblari ham Rano Omonyorova haqida iliq fikrdalar, sababi u ko'pchilik orasida hurmat va e'tibor qozongan. 1984-yili qad rostlagan bu binoda ko'pchilik bolajonlarning ilk ta'lim olish jarayonlari boshlangan va albatta hozirgacha davom etib kelmoqda. Yuqorida qayd etganimizdek, davlatimiz mustaqilligidan keyin bu jarayonlar yanada jadallashdi. Mamlakatimizda tinchlik va osoyishtalikni saqlash, jinoyat va huquqbuzarliklarning oldini olish, fuqarolarning huquqlari, erkinliklari va qonuniy manfaatlarini himoya qilish ustuvor vazifa hisoblanadi. Ichki ishlar organlari, xususan huquqbuzarliklar profilaktikasi sohasida o'tkazilayotgan islohotlar yuqorida qayd etilgan vazifalar ijrosiga qaratilgandir. Hozirgi lavhamizda shu haqda. Tadbirkorlikka keng yo'l ochilgani, ularni qo'llab-quvvatlash darajasi yuqori ekanligi barchamizga ma'lum. Bunday imkoniyatlardan oqilona foydalana oladigan yoshlar safi ham keng. Ulardan biri Yulduz Nazarovadir. Otasi hamda yaqinlari ko'magida o'zi tug'ilib voyaga yetgan maskan. Sho'roxon ovul fuqarolar yig'inida birinchilardan bo'lib kichik suniy qoplamali maydon barpo etishdi. Muhtaram prezidentimizning yoshlarni qo'llab-quvvatlash dasturini qabul qilganliklari va butun respublika bo'yicha yoshlar kelajagimiz jamg'armasini tashkil qilganliklari munosabati bilan ochilish marosimini tuman hokim o'rinbosari kirish so'zi bilan ochib berdi. Keyinchalik nuroniylar bu maydon qutlug' bo'lishini, bo'lg'usi chempionlarning ilk qadamlari aynan shu maydonda boshlanishini niyat qilishdi. Sho'roxon ovul fuqarolar yig'inining sportsevar yoshlari uchun ushbu suniy qoplamali maydon to'yga to'yona bo'ldi. Mustaqilligimizning 28 yilligi arafasida bunday tashabbuslarning bo'lishi aynan muddaodir. 4 ta jamoa ishtirokidagi musobaqa bahslarga boy bo'ldi. Qizg'in tus olgan futbol kechga borib o'z yakunini topdi. Maydonning ilk to'p suratlariga tadbirkor Yulduz Nazarovaning sovg'alari va g'olib jamoa a'zolariga O'zbekiston yoshlar ittifoqi 4ko'l tuman kengashining diplomlari topshirildi. Bu dasturimizdan o'rin olgan so'nggi lavha edi. TTV telekanalidan yiroqlashmang, bizni kuzatishda davom eting. Oldinda sizni bir-biridan qiziqarli dasturlar ketma-ketligi kutmoqda.